Mani bolam ayb ish qilib qo'ysa, паника ga tushib qoladi. Shu nimadan kelib chiqadi? Bu narsa, xafa bo'lmaysiz, sizni aybingizdan kelib chiqadi. Bolangiz паника ga tushib qolsa, iloji boricha uni ozgina eshitishingiz kerak, ya'ni oldin xotirjam qilib oling. Nimadir ishni noto'g'ri qilib qo'ydi, nimadir sindirib qo'ydi va qo'rqib ketadi. Shunaqa holatda siz, по моему, сразу urishib tashlaysizda. Bunaqa holatda urushilmaydi, to'g'ri tushuntiriladi. Keyin ikkinchi narsa, bolani hadeb yon atrofingizdagi tanishlaringiz bolasi bilan solishtirishingiz, bu noto'g'ri bo'ladi. Agar bolangizni uni bolasi bilan, buni bolasi bilan solishtirayotgan bo'lsangiz, bolangizga qarab: "Chichqonmisan, ana uni bolasini qara, mana narsani eplab yuribdi, san nima qilyapsan?" desangiz, qo'pol qilib aytganda, bolangizni kelajagini dabdala qilyapsiz. Agar bolangizni o'zini kelajagi bilan cheklanib qolsa, to'pingiz osmonga, bu uni bolalariga ham ta'sir qilishi mumkin. Bola hamma xato qiladi, shuni unutmang. Bola xato qilganda, avvalambor uni ozgina eshitib, u xatoni sekin sekin tushuntirib, sekinlik bilan davolanadi. Birdaniga davolab qo'yolmaysiz. Siz uni urishib tashlaganingiz bilan bola siz gapingizni почти eshitmaydi, просто паника ga tushib, qo'rqib qoladi va hayotiga ham ta'sir qiladi bu narsa. Kelajakda ham nimadir ish qilsa, паника ga tushib qolib, bekinib, yo'q bo'lib qoladigan bo'lib qoladi. Farzand tarbiyasi haqida ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, siz ham obuna bo'lib qo'ying.